bugun yomonlaymiz, ertaga yomonlaymiz, ninga yomonlaymiz, narigi dunyoga yuborganda hammamiz bitta joyda bo'lamiz. Meni qo'rqitdi dadajon. Dada! To'g'risini aytsam, kameraga qarab aytaverim. To'larini. Buring. Ya menga qaragin. Dadam to'g'ri yo'lga boshlash uchunmi? Xudodan so'raydim. Bandasi yordam bera olmaydi. Shahzoda odam filmimizga premyera bo'ladi. Filmda o'ynagan aktyorlar bilan maslahat. Asilbek Shahzoda filmida ishtirok etgan, ko'rding, tashqaridan ham, ichkaridan ham o'ynadi. O'zingiz fikringiz? Fikrimmi? O'shanda Shahzoda filmini olish jarayonida nima desam bo'ladi? Shavkat degan aktyorimiz qo'pol qilib aytganda qattiqroq bemalol. Shahzoda filmini olish jarayonida uni asosan ichkilikka olib chiqdik. Ichkilikka oqibatlari qanaqa bo'lishini olib chiqdik. Unda bosh rol, asosiy rolni aktyorimiz Shavkatdek o'ynadilar. Hamda sevilib bo'ldi. Endi o'rtadagi atmosfera qanaqa bo'ldi? Shavkatdek qanaqa savollarga javob berdi shekilli? Ibratli dunyo. Qosim. Assalomu alaykum. Shahzoda aka, assalomu alaykum. Yo'lda kelayotgandik. Qarasak, Rustam aka zo'rda kelyapti ekan. Sumkasi yo'lda tushib qolgan ekan. Sumkasi. Rahmat sizga. Voy voy. Mahzat, shu yerdamiz. Og'ir vaziyatlar bo'ldi. Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, o'shanda o'zini otasi uchun o'zini otasi tashlab ketmaslik uchun turmushga chiqmagan qiz. Qiz turmushga chiqmagan, o'zini otasini o'ylab bunaqa qizlar beribdi. Otasi ko'p topilmaydi. Bolasi turmushga chiqsin deb qandon yomon gapirgan qiziga. Turmushga chiqib ketsin. Qizi esa otasini tashlamasdan tashlab ketmayman, men yomon gapirsam-ni turmushga chiqmay kutgan. Endi kutgan deganda qanaqa otasini yaxshi tarafga o'zgarishni kutgan. Tashab ketgisi kelmagan. Otasini og'risini tashab ketgisi kelmagan. Qiziqar. Endi Shahzoda filmida asosan shu aktyorlarimiz Shavkat aka bilan Sevil o'ynadilar. Endi va Negina yoshligi. Negina aktrisamiz yoshligini yosh qizni yoshligini rolini o'ynadilar. O'rtadagi holat esa Sevilpa, ya'ni dadani farzandi. Farzand chidab shuncha chidab darasiga shuncha yil chidab boshqa qilib ichkilik darasini o'sha ichkilik yo'lidan qaytarish maqsadida turmushga chiqmasdan faqat darasini oldirib bo'ldi. Darasi men unga yomon gapirgan bo'lsa ham yo'q darajon sizni tashlab ketmayman degan gap so'zlar juda ham ko'p marotaba ta'kidladi. Endi menga shu taraflama yoqdi. Shu taraf. O'zini dadasi uchun Ibratli dunyo. Qoldim, qoldim, yersinab qoldingmi? Dadajon, men shu yerda, men shu yerda, men shu yerda. Cho'yib kelaymi, dadajon, kelaymi, dadajon. Shahzodani o'sha syomkasini anaqa sharoitini ko'rdim, yashashdan oxirigacha syomkada bo'ldim. Shahzodani hayotini ko'rdim, aha. Mana bu tasavvur qil, shuni o'rnida sensan. Shahzodani o'rnida holatida menman. Holatda sensan. Ular shuncha ichkilikka kirgan taqdirda ham buni ichki odamni uchun-uch odam olib chiqib keta olmaydi. Nima qilar shu vaziyatda? Dadamga nisbatan. Aniqroq aytganda o'sha kinodagi dadamga nisbatan. Kaldagi kinoda qizi
hamma narsaga chi deyapti. Lekin ko'chaga hech kim o'sha gapini chiqmaydi. Hozirlar ko'rsang, bolalarni sal bir oila, sal nimadir bo'lsa ko'chaga chiqib gapiradi. Shuncha yil 40 yoshga kiritgan bo'lsa ham, uyidagi holatni ko'chaga olib chiqadi. O'shanda Shahzod to'g'ri ish qilgan. Misol, siz aytgan Shahzodning holatida sen bo'lganingda nima qilarding, nima qilsiz? Endi Shahzod juda ham to'g'ri ish qilgan, men ham xuddi shu ish qilgan bo'lardim. Lekin endi turmushga chiqish bu qiz bolaning masalasi. Endi haqiqatda men ham agar men sen ham uylangan taqdirda, xotinim keladi. Tanam to'g'ri yo'lga boshlash uchunmi? Xudodan so'raydi. Bandasi yordam berolmaydi, Xudodan so'raydi. Xudodan so'raydi. Bandasi yordam berolmaydi, Xudodan so'raydi. İbratli dünya. Sharmanda bo'lsang yo'qol. Men o'zim yuraman. Dadajon, dadajon, dadajon turing. Ichkariga kiraylik, dadajon. Dadajon yuring. Tops. Ular do'rinda bo'lgan bo'lsa, shokat ekan. Otasi. Otaning o'rnida menman. Ya'ni ichgan odam menman. Sharmanda onasi yo'q. Avvalambor unaqanasi bo'lmasin-u, ichkilikdan yiroqdamiz-u. Endi bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, men o'zimdan kelib chiqqan bola aytaman. O'zimni anglab, nima desam bo'ladi? Bir xil o'sha ichkilikka, ichkilikka o'rganib qolish boshqasi bo'lishi mumkin. Lekin to'g'risi bunasi boshimni o'tmagan o'shancha nimadir deyish qiyin. Holatga tushmagan o'shancha. Mana shu ichgan odamlarga fikringni. Ichgan odamlar haqida fikrim. O'zing fikringni. Nima xohlaysan? To'g'risini aytsam, kameraga aytaman. To'g'risini aytsam, o'z kanalimizda eshitadi, barini tarqaladi. Bu hech narsani video to'xtab qolmaydi. Bu kimgadir foyda olib keladi, kimgadir qattiq tegadi, kimgadir lekin foydaga ishlaydi. Bu ichgan odam hech narsaga tushunmaydi, ichmaydi. To'g'ri, to'g'ri. O'ziga bilmaydi, chetdagi insonlarga zarar tegishi mumkin. Zararim yo'q deb bo'ldi. Lekin u qancha zararligini tushunib yetmaydi. Tushunib yetganda o'zi kech bo'ladi. To'g'ri. Endi do'stlar, o'zimni fikrim aytadigan bo'lsam, birinchi navbatda yoshlarga aytmoqchiman. O'zimdagi yoshlarga, akalarimga, ukalarimga aytmoqchiman. Do'stlar, iltimos, agar bu yo'lga kirmoqchi bo'lgan yoshlar bo'ladigan bo'lsa, bu yo'ldan qaytinglar. Buni oxiri juda ham yomon, o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Sizlarga bitta gap, kinoni ko'ringlar, oxirgi holatni ko'ringlar, Shavkat akamizni ichkilikni orqasidan nima bo'lganini. Endi o'zinglar ham yaxshi bilasizlar ichkilik yaxshilikka olib kelmasligini. Ishonchi aqllilar borligida bu yo'ldan qaytinglar deb qolaman. Mana ichkilik oxirida o'layotganda Shavkat aka nima dedi? Kalima qaytardi. Kalima. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. Menimcha o'shanda oxirgacha aytolmay qoldi, aytildimi? Esimda yo'q. Aytildi, aytildi, oxirgacha aytildi. Oxirida qizi shunday ham ichida talab qildi. Yana kafiga qizini qo'lida ota jon berdi. Bu juda ham achinarli holat deb hisoblayman. Ko'p uchragan bu narsa. Bu o'zi film realga realokalarga asoslangan. Realokalarga asoslangan. Sizlar bilan birga Aliyev aslga keldi. Rahmat katta. O'sha gap do'stlar, bunaqa yo'lga kirmoqchi bo'lsa, to'g'risini aytsam, qaytinglar. Rahmat sizga ham katta bo'ldi. İbratli dünya. Oyca. Nega meni bir o'zimni tashlab ketdingiz? Nimaga shuncha yashash qiyin? Nega tinchgina yasha olmaymiz? To'yib ketdim yashashdan. Nega shunchalik yashash qiyin? Sani bilaman. Endi boshimdan o'tgan-da bunaqa kunlar.
maslahat bergan bo'lardim mana qotiliga ichish tashlash kerak edi. Fikrlashim hozir вообще miyaga kelmayapti, lekin unaqa yaxshi ma'noda emas bu. Lucha ichish kerak emas bu. Qaram narsa hisoblanadi. Endi mana shunaqa qiyam bo'lardim, chidirdim chunki men yomon bo'ladimi, yaxshi bo'ladimi baribir otadi, lekin qanaqa tomonlama bo'lsa ham men tug'ilardim otamni. Men intilardim baribir, yana oldinga intilardim, chunki odamlar ichish tashlashlari uchun. Yo, men o'ylardim, biz tayyorlanib kelmaymiz deb o'ylardim. Akasim zar rejissor ham tayyorlamasiga bor. Qanaqa sotmagan, lekin o'sha film olib o'tgan payti u bizani aktyorimizni, ya'ni shoukadagani ko'rib, rolga kirishganlarini ham, aktrisamizni ham rolga kirishganini ko'rib, ko'zimga yosh yig'ildi. O'sha kuni ham yig'ladim, lekin unaqa bilinmadi, lekin boshqalarga o'zim bildim, ichimdan nima o'tganini. Ko'zim yonida o'sha narsa o'tdi-da. Endi bunaqa narsa boshimdan o'tishni ham xohlamasdim, lekin ko'zim yonida u narsa bo'lsa chidab tura olmasdim. Ma'nosi yoshlik emas, ayniqsa kattalarga, mana shu otalarga, bizdan ulug' yoshli odamlarga tegishli film, katori ichadigan, например, boshqa narkotik moddalar bilan ana bog'lanib qolgan odamlarga tegishli-da bu film. Nimaga biz bu filmni olganmiz? Ularga ma'nosini keltirib berish uchun, oxirida nima bo'lishini tushuntirib berish uchun. Lekin endi bilmadim, kattalar tushunadimi bu narsani, tushunmaydimi, ularning fikri. Mani fikrim bo'yicha biz bu filmni olib, kattalarga yaxshi ma'noda ana qildik. Lekin bilasizmi, mana aktyorlik soha, rejissyorlik soha, bloger, ularga negativ kerak narsa. Negativ motivatsiya beradi odamga. Agar negativist bo'lmasa, siz уже sindingiz hisobda. Negativ bo'lsa ham ularga ahamiyat berish kerak emas-da. Ularni daje gapiga ahamiyat berib, ana qilish kerak emas. Negativ o'zidan o'zi so'lib ketaveradi. Ular naborot hasad qiladi. Siz o'tgan narsani ko'rib, aktyorlarni ko'rib, blogerlarni ko'rib, nima bo'yotdi orasida, o'shalarga hasad qiladi, chunki u narsaga o'zi intila olmaydi. Xohishi bor, lekin intila olmaydi. Ularga men maslahat berardim, negativlikni ham yig'ishtirish kerak o'zi. Hamma narsa vaqt soati bilan-da. Bugun yomonlaymiz, ertaga yomonlaymiz, indin yomonlaymiz. Narigi dunyoga borganda hammamiz bitta joyda bo'lamiz. O'sha so'ziga vaqt kelsa javob beraman. Ha, menda uni Allohning o'zlari anaqa biladilar. Bu narsa men anaqa qila olmayman. Javob beradi, lekin hammamiz javob beramiz har bitta qilgan xatoyimizga narigi dunyoda. Endi negativ ham yaxshi odam bor orasida, lekin yomonlari ham bordi. Endi negativchilar o'sha boshida aytganimdek hozir hasad qilish yaxshi ko'radi ular asosan. Ularga farqi yo'q, qiz bolami, ayol kishimi yoki yoshi ulug' odammi. Ular o'zini fikrini bildirib, o'zimni fikrimni bildiribman deb o'ylaydi. Lekin bu yoqda kimdir ham dilini og'ritgan bo'ladi. Ularga qarab bilsa bo'ladi. Napolmer, men dunyo ko'rishiga mana shu o'zingiz например o'sha narsani bilsangiz, negativ например YouTube kanalda yoki Instagram sahifangizda o'qib chiqsangiz o'sha narsani negativchilarni, уже o'zingiz uchun chuqib olasiz-da, то что u odam befoyda gapirish. U odamga befoyda gapirish, katta уже tom ketgan deb o'ylasa ham bo'ladi-da, oddiy so'z bilan. Endi yaxshi ma'noda tushunganlarga men unaqa anaqa qilmayman. Ular malatsi, то что biz olgan kinoni ko'rib o'ziga premyer qilib oldi-da o'sha narsani, o'zini hayotidan balki o'tgandir, o'tmagandir, endi uni men bilmayman. Chunki men unaqa narsalarga anaqa qilmayman. Endi o'zidan premyerroq rahmat, ishingizga yorovoch, mana shu aktyor anaqasiman deb yozganlarga rahmat kattakon deb qolamiz. Ular bizani muxlisimiz-da. Ular naprot bizga poddershka beradi. Ha, quvvat beradi. Endi negativ ham beradi bizga quvvat. Negativ nima tomonlama beradi? Ular bizani naprot oldinga intilishimizga yordam beradi. Bizani kamchiliklarimizni aytib, polni anaqalarni qilishadi. Endi o'tda so'kadiganlari bor, so'kishadiganlari bor. Endi noto'g'ri tushunib aytadiganlar, ular hasad qiladi prosta. Ular bu narsaga erisha olmayapti, shu kunlarni ko'ra olmayapti, o'shanga hasad qiladi. Sizlar bilan 20 000 dollarlik Ahunov Ali.
keyingi intervyuda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Ibratli dunyo. Bildingizmi? Menga qara. Ichsam men o'zimni pulimga ichaman, sen emas. Kelgan bo'lsam o'zimni oyog'im bilan yurib kelaman, sen emas. Charchadim. Bunaqa ichingizdan to'yib ketdim. Shu ichkilik dastidan hammaga kulgi bo'layapmiz. Men ham kulgi bo'layapman. Kim kulyapti o'zi? Ko'rsat menga ularni. Dadajon, iltimos baqirmang. Ichkariga kiraylik, qo'shni eshitib qoladi. Shundoq ham hammaga sharmanda bo'ldik. Sharmanda bo'lsang, yo'qol. Men o'zim yuraman. Assalomu alaykum. Siz bilan Shokat aka ma'rifat. Bugungi Shahzoda filmiga kelmayapman. Shokat aka, mana Shahzoda filmida ishtirok etdingiz, bosh rolda o'ynadingiz. O'zingizdan, boshingizdan o'tgan tasavvurlaringizni gapirib bera olasizmi yoki savol bering? Yo'q, o'zimdan prosta men insonni o'ynadim, lekin u insonga juda ham ichimdan achindim, deb shunchalik tubansizlikka tushib ketgan inson, o'zini qizini bir baxtini ham o'ylayotgani yo'q-da. Endi bilmadim qanday yetkazib bera oladim bu narsani men film tomoshabinlarga. Endi buni ko'rishganda o'zligi baho berishadi, lekin otasi bir yaxshi inson emas. O'zini faqat o'zini manfaatini o'zlaydigan, o'ylaydigan inson. Qizi bechorani baxtini ham o'ylamaydigan inson. Qarang, lekin oxirida yechimida chiqib kelayotgan joyida otasi olamdan o'tadi, qizni qo'lidan. Ha, to'g'ri. O'shanda qanaqa tasavvur qildingiz? O'zini endi juda achinganini bu qiz. Endi ichki dunyosini o'tkizdi bildi odam, menimcha nimada unaqa bo'lganini, mana o'zini oxirida baribir inson bo'layotganda sezadi hamma xatolarini. Buning menga qaragin, nima qilyapsan? Men nima chaqirdinglar bu yerga umuman? Qaramaysizlar men bunga. Ko'zing bo'lmasan qizni. Bahrom nima chaqirdingiz o'zi meni? Qattiq. Shunda kulganimi? Qattiq. Bunday bular bunaqa bo'lsa. O'chir kamera. Keyin men bu yog'ini o'layman, keyin savol javob qilib ketaveraman. Shokat aka, xafa bo'lmaysiz. Ay, yo'q, anaqa ish endi ishga kelgan ekan. Hozir haydab olaman deb ursam. Men u sal ko'ziga ham qarash kerak, odam zoti. Hayajon bor sizni ko'rib. Qarang, o'sha Shahzoda filmi bor-a? Ha. Hozir gapingizni bo'ldim, qatiq kelmaydi. O'sha otasini o'lvotgan paytidagi hissiyoti. Hissiyoti. Hayoli. Yig'lamam biz o'sha kuni, to'g'rimi? Atrofdagilar ham yig'lab o'tirdi. O'sha qanaqa bo'tdi sizga og'irlik? Endi og'irlik. Bo'lmay endi har bir narsa hayotdan olinadigan, bu kino hayotdan olingan narsaga shunaqa odamlar har bir inson o'tayotganda o'zini hamma xatolarini ko'zining oldidan o'tar ekanda bu bor narsa, o'sha o'tib ko'zingiz oldidan bir chekadan o'tib borar ekan. Shularni eslab o'sha oxirida afsuslangandir. Qiziga hech narsa bera olmaganidan afsuslangandir, o'shaning uchun qizidan rizochiligini so'rabdi. Endi bu buni bab o'ynayotganingizni xohlaysizmi, xohlamaysizmi, xayolga baribir hamma narsa ham o'zingiz boshidan o'tganlar keladi, o'shaning uchun ham odamni xohlaysizmi, xohlamaysizmi ko'z yosh chiqadi bu narsadan. Endi meni o'zimda shunaqa, lekin yo'q, hozir o'shitdagi e'tibor berdim. Hamma zo'r o'tirdi o'sha kuni, yig'lavoring deb yashinib o'tirdi. To'g'ri, o'zim ham zo'r syomka qildim. Prosto kameraning orqasidan men yuzim ko'rinmaydi. O'zim yuzimni yashirib syomka qildim. O'sha Shahzoda baqirganini ko'rdi. Endi teskarisi ham bor-da, qarang, Shahzoda umrini o'tkazyapti-da, sizni yaxshi ko'rgani uchun chidab shu paytgacha kelyapti. Ikkita tomonlama. Siz ham xuddi shunaqa narsa, agar tegida olib qarasa, siz ham uni turmushga chiqish uchun anaqa qilyapsiz, o'zingiz bitaryapsiz o'zingizdan. Lekin men bilasiz, bu ikki xil narsada ota qiz uchun o'zini fido qilolmayapti-da. Lekin qiz o'zini baxti bilan otasiga o'zini fido qilyapti-da. Shubi turmushga chiqmasa, otam shu yolg'iz qolmasa degan ma'noda o'zini baxtidan ham kechyapti-da qiz. Men o'shaning uchun qiz bolalarga umuman qoyil qolaman, o'zi yaxshi ko'raman. O'shaning uchun qiz bolalarni farzand, mana qiz bolalar ko'rgan farzand ko'rsa, odam juda ham xursand bo'lishi kerak edi. Chunki qizingizdan mehribon bo'lmaydi, yaqini bo'lmaydi. Yoshligida ham
katta bo'lgan ham hayot o'zi shunaqa. O'g'il bolalar hammamiz bizni ko'chaniki deb mana o'tiramiz, kechqurun kelamiz, ertalab chiqamiz, ketamiz. U bechoralar turmushga chiqqanda ham sizdan xabar olib turadi o'sha narsa. Lekin bizning o'g'il bolalarda bunaqa narsa bo'lmaydi. O'shaning uchun men bu ta qizini o'zini fido qilishni ham mana bu katta narsa deb bilaman. Sizga katta rahmat, ya shunchalik shunaqa narsalarni olib chiqib o'tganingizga. Yo'q, sizga rahmat. Bu bitta o'zim ish emas, bu hamma ishida. To'g'ri, sana kichkina qizni ham yoshligini anaqa qilib, u ham anaqa berib, o'sha kuni kichkina qizim yigini ko'tara olmay chiqib ketdi, u tashqariga chiqib ketdi. Endi hozir undan ola olmadik, anaqa. U o'qishda edi, shunga hozir imkoni bor odamlardan olyapmiz. Sevilya ham chetga chiqib ketgan ekan shunga. Bor odam imkoni bor bo'lsa harakat qilyapmiz. Shunga bu osonlikcha bo'lmadi. Zeritillarga o'zingizni fikringiz. Biz prosta birgina misol keltiryapmiz. Kimgadir o'rganish uchun, tafakkur qilish uchun birgina misol bu. Agar hammasini keltiradigan bo'lsak, bizni umrimiz yetmaydi. Har kungi ertalabdan kechgacha bo'ladigan narsalar. Bu prosta bitta misol, bitta misoldan yechim yetish mumkin-da. Ko'p yechimlar. To'g'ri. Shunga zeritillarga fikringizni, o'zingizni fikringizni aytsangiz, hamma har xil fikrda yozadi. Uni o'zidan o'tkazmaydi, ko'rayotganda oson deb o'ylaydi buni ham olish. Bir pasta keldi, oldim. U nima, o'zim ham telefon bersang, kim olaman deydi bir xil odamlar. Lekin qisqa, sinoptik kichkina epizod yozib ber desangiz, qochib ketadi hammasi. Endi har bitta mehnat tagida katta harakat tegdik, katta mehnat yotadi deydi endi bu. Endi bilmagan holatda yozishuradi kommentariyalarni, mayli o'sha yozganligim o'shalarni yomon yozsa ham rahmat. Mana o'shalar ko'rdi, mayli yoqsa, yoqmasa ko'rdi. Lekin o'shalarni o'zligiga yetsam, o'sha yozganlar ko'p shu narsani yetkazib bermaydi yo yozib bersangiz olmaydi yo kechgacha 2 kunlab o'tir, kechqurun 2 gacha syomka qilsangiz o'tirmaydi hayotda o'sha narsani. Endi men tomoshabinlarga mana maqsadim bitta ediki, iloyim mana shunaqa oilalar juda ham kam bo'lsa, bo'lmasa. Bo'lmasa. Umuman bo'lmasa. Iloyim bizlarni qizlarimizni, ayollarimizni umuman ko'zida yosh bo'lmasin. Shuni ko'rgan shunaqa otalar bo'lsa, nabodi ichadigan bo'lsa ham har qalay o'ylasa bo'lardi. O'zini oilasini, farzandlarini, ayolini o'ylash kerak, yaqinlarini. Qolardim hech kim. Shunaqa insonlar bo'lmasin. Yaxshi insonlar ko'paysin. Yaxshi insonlar ko'paysin, o'sha ibrat uchun. O'shaning uchun ham nomi ibratli dunyo deyilganda bu. Sizga rahmat. Rahmat sizga chaqirganingizga endi. Ozgina mana bunaqalar chiqib qoldi endi. Unda xafa bo'lmaysiz. Endi bo'ladi. Yo'q, endi sab menda ham emotsiya ko'payib ketdi endi. Ustiga adar bor shuning. Ichidagi ko'l narsalar, boshqalari bo'lganda shunda bo'ldi sizga. Hozir siz baribir odam o'zi fikrida aylatib anaq qilayotganda kutilmagan holatda bunaqa o'xshaladi. Xafa bo'lmaysiz. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, xolos. Siz bilan Shavkat aka mana rahmat. Rahmat. Rahmat bo'ldi. Chaqirganingizga. Sog' bo'ling. Xafa bo'lmang. Ibratli dunyo. Dadajon, iltimos ichmang. Yolvoraman dadajon, men desangiz ichmang. Menga xo'jayimisan, sen kimsan aql o'rgatadigan menga? Boshkini boshinga menga aql o'rgatyapsanmi? Yoki shunchalik katta aqlli bo'lib qoldingmi sen? Shunchalik aqlli bo'lsang-ki, billa ichilik. Topopki uni o'rniga. Kayf qilaylik. Dadajon, iltimos ichmang. Yovvoraman dadajon. Agar meni desangiz ichmang. Dadajon, iltimos ichmang. Siz deb uyga ham hech kim kelmay qo'ydi. Hatto dugonalarimni ham chaqira olmayapman. Qarindosh urug'lar ham kelmay qo'ydi. Ularning yuziga ham qara olmayapman dadajon. Hamma dugonalarim turmushga chiqib ketdi. Mahallada bitta men o'zim qoldim. Boshimni ko'tarib yura olmayapman dadajon.
bilan Guli Ermatova. Guli, mana Shahzoda filmiga film oldik. Qisqa metrajli film. Shunda filmni ichida ko'rib chiqdingiz, e film to'g'risida o'zingiz fikringiz eshitmoqchi. Film juda ham yaxshi olingan, hayotiy voqealarga asoslanib olingan. Bu filmdan inson o'ziga ancha narsa olsa bo'ladi. Ayniqsa ota qiziga munosabati. Kim siz bilan Guli Ermatova? Guli, mana film to'g'risida o'zingiz fikringiz, ko'rdingiz filmda og'irligini, yengilligini va o'zingizni fikrlaringizni bemalol aytasiz, keyin o'xshaymiz. Juda ham ta'sirli film chiqdi. Ayniqsa hayotiy voqealarga asoslangan film. Insonga albatta bu hayotida ham bir narsaga erishishga ham yordam beradi. Har xil vaziyatlarga tushganda o'sha hayotda qo'qilmaslikka yordam beradi. Ayniqsa ota-ona qiziga bo'lgan munosabati meni juda ham ta'sirlantirdi. Film oxirida o'sha ota dunyodan ko'z yumayotganda qizi "Dadajon, kalima keltiring" degani hali ham o'sha itlarim chimirib turgan. Ham otasi ham kalima keltiring deb ham ko'zimga shu oxirigacha qizi shu otasi bilan bir dam bo'lib yashadi deb chidadi. Ichkiligiga hamma nimasiga chidadi. Bunaqa qizlar hamcha hayotda. Hozir bitta gapirsangiz qizlar o'g'irlik. Bittasi hozir shuncha narsaga chidashini odamni ko'rsatib turibdi. Bu insonni irodaligiga ham bog'liq. Bunda iroda, insoniy his-tuyg'ular, ayniqsa bir-biriga muhabbati, hurmati ifodalangan kinodan ancha narsa olsa bo'ladi inson. Endi kino to'g'risida kino uchun o'zi nima uchun xizmat qilish kerak insonlarga? Kino, mana fikrim, kino bu bir insonni yaxshilikka, birinchi o'rinda o'zi kinoda tagida yaxshilikka olib boruvchi yo'l bo'ladi. Inson hech qachon kinoning orqasidan inson yomon bo'lib ketmaydi. O'zida tasvirlanayotgan yomon hodisalardan inson o'ziga saboq oladi. O'sha shtoba bu hayotimda shunaqa bo'lmasin deydi-da. Misol bitta yomonlikka kirib ketayotgan qiz albatta yomon yo'lda yursa yomonlik bilan tugaydi bu narsa. O'shanaqa hayotimda bo'lmasin deb harakat qiladi. Oxirigacha fikrim. Oxirigacha yechimlarni yechib ko'rsatib beradi. Hamma yoshligidan hamma narsani tushunmaydi-ku shu filmni ko'rib. Ibratli dunyo deganda nimaga tushunasiz? Nima tushunasiz? Ibratli dunyo deganda men dunyoda bo'layotgan o'sha realni hodisalar, voqealar misol insonni yashash davomida, misol ulg'ayotgan paytida hayotida yaxshi ham narsa bo'ladi, yomon ham narsa bo'ladi. Ibrat ko'rsatuvchi misol ibratli bo'l, misol ota qo'shningiz bo'lsa, yaxshi bo'lsa, o'sha inson o'shani ibrat qilib sizga ana bolasiga "Mana bunaqa akendaqa bo'l. Shu akang har doim yaxshi yo'lda yuradi, ota oilasiga yaxshi naq qiladi" deb ibrat qilib ko'rsatish mumkin. Bu narsa rosa ham dunyoda ko'p. Insonda insonga bir-biriga ibrat bo'lishida yordam berib shu kanalimizda ko'rayotgan insonlarga nima degan bo'lardingiz? Nima fikringiz bo'ladi? Bu kanal ko'rayotgan barcha muxlislaringizga, do'stlarimizga albatta birinchi o'rinda baxt, omad tilab va shuni tilagan holda mana shu seriallardan o'ziga ayniqsa mana shu ibratli serial, dunyo degan seriallar oldisi ko'rishlarini maslahat beraman. Bu narsada o'zingizga
sizga yarasha ehtirot oladi, sizga yarasha saboq oladi. Maslahat beraman, ko'rishinglarni siz bilan Guli Ermatova bo'ldi. Rahmat sizga kattakon, tashrifingiz uchun. Rahmat, hammalarga sizlarga ham rahmat. Ibratli dunyo. Vaqt soat bilan katta bo'lgan emas. Kech katta bo'lib qolsa hayoti qizil qolmay qoladi. Bu narsaning javobi sabr bo'ladi.